Hayisha Cooking brand ostida tayyorlanayotgan mazali o'zbek milliy taomlari va bir-biridan ajoyib takrorlanmas ta'mga ega shirinliklar buyurtma asosida tayyorlanadi va yetkazib beriladi. Shahar bo'ylab dostavka xizmati mavjud. Zargar ayoli bilan kichik hovlida yashar edi. Ularni torgina tomorqasi bo'lib, eri zargarlik do'koniga ketgan edi. Ayoli shu tomorqadagi gullarni sug'orardi. Ularni parvarish qilardi. Har kuni uning uyiga suvchi, ikki mesh suv olib kelardi. Kunlarning birida zargar har doimgidek erta tongdan ishga otlandi va zargarlik do'koniga yo'l oldi. O'sha kuni tush vaqtida uning huzuriga qomat kelishgan, o'ziga qaragan bir ayol keldi va barmog'iga mos uzuk olmoqchiligini bildirdi. Zargar uni barmog'iga uzuk tanlash vaqtida uning oppoq bilagiga ko'ngli sust ketib, bilagidan mahkam ushlab oldi. Ammo nima qilganim bu? Deya qo'lini bo'shatdi. O'sha kuni kechqurun zargar uyga kelganida ovqat mahalla ayoli sekin gap boshladi. Begim, sizga bir gapni aytmasam, vijdon azobi meni tinch qo'ymaydi. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Bugun tush vaqtida suvchi kelgandi. To'satdan mening bilagimdan mahkam ushlab oldi. So'ngra uzr so'rab chiqib ketdi. Zargar ayolining bu gaplarini eshitib yuragi titrab ketdi. Xiyonatning qaytishi shunchalik tez bo'libdi-da, dedi o'ziga o'zi. Yigitlar, ayolingizga xiyonat qilishingizdan oldin, begona ko'zlarga, nomahramning qomatiga nazar tashlashdan oldin, o'z ayolingizni ko'z o'ngingizdan o'tkazing. Shu topda balki unga ham begona ko'zlar qarayotgandir.